Xudo eng avvalo jonni qutqarish haqida o'ylaydi. To'g'ri, inson uchlikdan iborat. U shaxs sifatida jon, ruh va tandan iborat. Ammo eng qimmatlisi uning joni bo'ladi. Ko'pincha ruhiy holatimizga ko'z yumib, kundalik turmush masalalariga sho'ng'ib ketamiz. Bugungi kunda Xudo haqidagi tasavvurlarimizda aynan shunga urg'u berishga harakat qilamiz. Buni ochiqcha e'tirof ham etamiz. Xudoga kelsang, ishlaring yurishib ketadi deymiz. To'g'ri, lekin qandaydir ma'noda bu bilan biz xushxabarni buzib talqin qilgan bo'lamiz. Omadsiz odamsan, hech narsaga erisha olmaysan, lekin Xudoga kelsang, hammasi o'z o'rniga tushib ketadi. Ishlaring, oilang, sog'lig'ing hammasi binoydek bo'ladi, deymiz. Bu bilan xushxabarning faqat bir tomonini ko'rsatgan bo'lamiz. Aslida esa, Iso Masih avvalambor qutqaruvchi. Bu uning asosiy vazifasidir. U qutqaruvchi. Demak, biz insonlar eng katta ehtiyojga, qutqarilishga, gunohdan qutqarilishga egamiz. Masih to'g'risida u o'z xalqini gunohlardan qutqaradi deyilgan. Mana shu narsaga yana bir marta alohida e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ko'pincha aynan shu masalada vasvasaga yo'liqamiz, chunki bizni ko'proq shu narsalar qiynaydi. Bugun jismoniy holatimiz haqida gapirar ekanmiz, bizga azob beradigan xastaliklar, dard va og'riqlar kelganda, ko'pincha ko'zga ko'rinadigan moddiyatimizga oid natijalarni kutamiz. Biroq, demoqchi bo'lganim, Masih o'z jonini fido etarkan, bizni kasallikdan ozod qilishni maqsad qilmagan. Xastaliklarimiz uchun azob chekmadi. Muqaddas kitobda u bizning gunohlarimizni deb yarador bo'lgani, bizning ayblarimiz tufayli ezilgani, u odamlarning gunohi evaziga jazolangani va azoblangani haqida aytilgan. Kasallik azobi esa inson qilgan ilk gunoh oqibatida kirib keldi. Azob so'zi kalomda dastlab Odam ato va Momo havo gunoh qilib qo'yganda tilga olingan. Xudo ularni jazoladi, yerni la'natladi. Yer tikanlar va qushqonmas o'tiradigan bo'ldi. Bular la'natning achchiq mevasi edi. Odam ato bilan Momo havo jannatdan haydaldi. Xudo bilan aloqa uzildi. Aynan eski ahd kitobida azob so'zi ilk bora tilga olingan. Xotinga homilador bo'lganingda g'oyat azob beraman. Mashaqqat ila bola tug'asan, dedi Xudo. Ayol mashaqqat bilan bola tug'adi. Dardu azoblar esa bizning nomaqbul hayotimiz yoki gunohlarimiz natijasidir. Men sezgan, hozir qanday bo'lsa shunday ochiqchasiga aytishim kerak bo'lgan narsa, yuqorida Ginteres juda to'g'ri aytdi. Yuzboshining ishonchi Masihni hayron qoldirdi, ajablantirdi. Iso bunchalik buyuk inchonchini Isroilda ham topmagan. Juda ajoyib. Shahar va qishloqlarga borib xushxabar yoyganingizda naqadar baxtiyor his qilasiz o'zingizni. Masih haqidagi xushxabarni yoyganingizda sog'ayish va tiklanish haqidagi xushxabardan voqif bo'lganlarning ko'pchiligi ko'z o'ngimizda shifo topdi. Juda ko'p odamlar, nihoyatda og'ir dardga chalinganlar Masih haqidagi xabarni eshitib sog'aydi. Agar bugun bu yerga birinchi marta yoki ehtimol ikkinchi marta, beshinchi, bilmayman, o'ninchi marta jamoatga kelgan bo'lsangiz, bilingki, Xudoning joningiz va tanangizga shifo berishi haqiqatan ham ajoyib yangilik. Birovlar uchun bu yangilik, lekin aslo Xudoning xalqi uchun emas. Xudoning xalqi yoki jamoat a'zolari yo bo'lmasa masihiylar oilasida tug'ilib o'sganlar uchun bu yangilik emas. Afsuski, muhim ilohiy haqiqatlarga shu qadar o'rganib qolganmizki, ulardan zavq topolmaymiz. Hatto bu haqiqatlardan foydalanishni ham udda qilmaymiz. Odatlanib rasmiyatchilikka shu qadar berilib ketamizki, Xudoning ko'pgina va'dalari bizga yod bo'lib qoladi. Bugun siz imoniylarga murojaat qilmoqchiman. Sizga savol berishni xohlardim. Xudoning mana shunday buyuk kuchli va'dalariga ega bo'lib ham qanday qilib ko'pchilik odamlar xastalikka yo'liqmoqda? Ushbu muhim masalaga ilk jamoat davridanoq havoriylar yashagan vaqtlarda Pavlus imoniylar ichida ko'pchilikning zaif va xasta bo'lganlari, hatto o'lganlar ham oz bo'lmaganini e'tirof etishga qanday oydinlik kiritish mumkin? Xavoriy Pavlus buni Korinfdagi imoniylarga yozib, 1 Korinfliklarga 11-bobda
xastaliklarning mana shunday keng negiz ochishi ko'pchilik imonilarning umriga zomin bo'lishining sabablarini ham ko'rsatadi. Bugungi kunda ko'pchilik savol beradi: ey Xudo, nimalar bo'lyapti? Bu ulfatlarning oxiri bormi? Bu yerda Xudoga yot yoki Xudoni bilmagan haqlar emas, balki masxiylar haqida, jamoat a'zolari to'g'risida gapiryapmiz. Bilasizmi, bunga asosan Xudodan qaytib ketganimiz, umuman olganda murdatlik qilganimiz sabab deb o'ylayman. Bu yerda Xudodan qo'rqadigan, amrlarga rioya qiladigan alohida odamlarni nazarda tutmayapman. Biroq umuman olib aytganda, Xudovand o'z xalqini hukm etganda kalom aytadiki, Xudo o'z xonadonidan boshlab hukm qiladi. Xudo o'z xalqini hukm qilar ekan, hatto solihlar ham ko'p jihatdan xalqning azobiga sherik bo'ladi. Xudoy taolo Ahab davrida murdatlik qilgan Isroil xalqini jazolaganda, u yerda Baalga tiz cho'kmagan 7000 erkak yashardi. Ularning birortasi ham Baalni o'pmagan bo'lsa-da, lekin boshqalar bilan barobar teng qiynaldi. Qurg'oqchilikdan aziyat chekdi. Millatga tekkan balo ularga ham tegdi. Ularning ham chorvasi qirg'indan qirilib ketgan. Ular ham ocharchilikni boshdan kechirdi. Xudoning haq payg'ambari Ilos ham azob chekdi. Unga suv yetkazib turgan daryocha ham qurib qolgan. Xudo millatga jazo tayinlaganda, elni hukm qilganda hamma barobar aziyat chekadi. Lekin Xudo aybni jazosiz qoldirmasin xor. Ko'pincha Xudoga oid qarashlarimizni bulg'ab yuboramiz. Ko'pincha Xudo haqidagi tushunchamiz, kalomni talqin qilishimiz shu qadar buzilib ketadiki, o'zimiz yasagan jumboqdan qanday chiqishni bilmay qolamiz. O'zimizni qanday tutishni, bularni qanday tushuntirishni bilmay qolamiz. Odatda odamlarga aynan voizlar jabr qilib, sizda iymon yo'q, hamma gap iymonda, ishonsang bo'ldi, hammasiga erishasan, hamma gap iymonda, deydi. Natijada shunday xatoliklarga yo'l qo'yiladiki, kishi o'zi qiynalib yuribdi, bukilib qolgan, buning ustiga senda iymon yo'q, deb yana jabr qiladilar. Bilasizmi, odamga qanday og'ir botishini? Azizlar, siz masxiylarga aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, iymon Xudoni boshqarish, Xudoga aql o'rgatish degani emas. Iymon har qanday vaziyatda Xudoning mustaqil irodasiga, hayotimiz sohibi ekaniga ishonish demakdir. Xudoga ishonish na o'lim va na hayot, na balandliklar va na chuqurliklar hamda na yaratilgan boshqa biron mavjudot bizni Xudo sevgisidan Xudo qilishga qodir emasligiga e'tiqod qilish demakdir. Iymon rosa qiynalganingizda ham, uzoq qiynalganingizda ham sizni tark etmaydigan narsa iymon bo'lar ekan. Xudo o'z murodi bo'yicha da'vat etganlarga hamma narsa yaxshilik bo'lib xizmat qilishiga ishonasiz. Iymon mana shunday paytlarda sinaladi va odamning qandayligi ko'p jihatdan shu orqali ma'lum bo'ladi. Sog'ayishning o'zi haqida gapirish bilan mavzuni keng yoritib bo'lmaydi, lekin yuragimdagi bir gapni aytishim kerak. Asosiy savolga qaytaman. Nima uchun Xudoning xalqi ichida xastalikka yo'liqqanlar bu qadar ko'p? Va nima uchun boyagi yuzboshiga o'xshaganlar Iso haqida 1-chi, 3-chi, 5-chi marta eshitgan bolalardek soddalik bilan iymon keltirib, bir zumda, bir lahzada shifo topib, tiklanadi-yu? Bir qaraganda shifo topish uchun eng qulay ko'ringan muhitda iymonlilar orasida sog'ayish holatlari kam uchraydi. Bir parcha haqida mulohaza qilishni xohlardim-u, ammo vaqtim oz. Bilasizmi, eski ahd to'plamidagi eng murakkab parcha qonunlar 28-chi bob haqida fikr bildirib o'taman. Bu yerda Xudoning o'z xalqi bilan ahd tuzib aytgan so'zlarini ko'ramiz. Xudo ahd tuzdi. Ma'lumki, har qanday ahdda o'ziga yarasha shartlar tuziladi. Ya'ni, sen bunday qilsang, men bunday qilaman, deb kelishiladi. Men bergan amrlarga rioya qilsang, senga baraka beraman. Amrlarimni buzsang, seni la'natlayman.
amrlarimga rioya qilmasang, jazolayman. Itoat qilmasang, boshingga kulfat yog'diraman. Bugun bu haqda so'z yuritilmaydi. Bugungi kunda eng murakkab vaziyatlardan ham o'zimizni iltifotli, uddaburon ko'rsatib, yo'q joydan yo'lakchalarni topib chiqib ketamiz. Yoshlarimiz giyohvand og'ziga berilib, hayoti buzilganda, to'polonlarda bir-birini otib o'ldirganda, ularni jamoatda ko'mishdik, ota-onasining ko'ziga qarashdik, ularni yupatishdik qiyin narsalar bo'ladi. Ayrimlarning ular garchi masihiylar oilasida tug'ilib o'sgan bo'lsalar-da, do'zaxga tushganlarni tan olishga jur'atimiz, kuchimiz yetmaydi. Kalomda munosib oyatlarni izlaymiz, lekin top olmaymiz. Vaziyatni qanday tushuntirishni bilmaymiz. Axir ota-onasini yupatish kerak-ku, ko'nglini ko'taraman deb yolg'on gapiramiz. Mana shunday nojo'ya ishlarga yo'l qo'ygan yoshlarning ongiga noto'g'ri ta'limotni singdiramiz. Bu esa achchiq haqiqatni yashirish, Xudoning hukmdor ekanini nafaqat qutqaruvchi, balki yo'q qilishga ham qodirligiga ko'z yumish deganidir. Xudo hukm etishga haqli. Biz jazolashga, xaloq qilishga qodir Xudo to'g'risida gapirmay qo'ydik. Vaholanki, Xudoning suv, to'fon suvi bilan qadimgi dunyoni mahv etganini bilamiz. Biz buni oddiy qilib, to'fon suvlari dunyoni mahv etdi, dunyo suv ostida qoldi deymiz. Esimda hali o'smir bo'lganimda taniqli rassom Dore yozgan suratlarni tomosha qilishni yaxshi ko'rardim. Bilasizmi, u bir nechta ijodida olamni suv bosganiga oid voqealarni aks ettirgan. Yurakni muzlatuvchi rasmlarda onaning qandaydir toshga tirnoqlari bilan tirmashgan holda yangi tug'ilgan chaqalog'ini katta o'g'liga uzatishga intilayotgani suv tobora toshib balandliklarni, eng baland tog'larni ham o'z domiga botirib kelgani yurakni dahshatga soladi. Kechirasiz u, balki biroz o'rinsiz gap aytarman, lekin umrimda birorta jonivorni o'ldirmaganman. Bir ikki marta kalamushni o'ldirishga majbur bo'lganman. Bilasizmi, shunday bir jirkanchli ishki ko'z o'ngingda jonivor havo yetishmaganidan xaloq bo'ladi. Buni oxirgacha tushunib yeta olmayman. Atayin shunga urg'u berib aytyapman. Xudo qadimgi dunyoni mahv etdi. Boshqa birov emas, dunyoni suv ostiga cho'ktirgan Xudo bo'ladi. Odamzod suvda cho'kdi. Havo yetishmaganidan odamlarning joni uzildi. Neki tirik jon bo'lsa, suv ostiga g'arq bo'ldi. Sodom va Gomorraga oltin gugurtli olovni yog'dirgan ham Xudo. Bu o'z-o'zidan paydo bo'lgan fojia emas, balki Xudoning amri bilan bo'lgan. Xudo pastga tushib, qulog'iga yetib kelgan jinoyatlar haqiqatmi yoki yo'qmi, ko'zi bilan ko'rish uchun Sodomga bordi. Bu shaharlarni olov domiga botirgan ham Xudoning o'zi bo'lgan. Kalom Xudoning o'z farishtalarini yuborishi va bu farishtalar Xudoning qahru g'azabini yog'dirib, qasos olishlarini aytadi. Biz buni ko'pincha esdan chiqarib qo'yamiz. Ko'pincha mana bugun ertalab ham birodarlarimiz bilan odamlarning to'ylarida bo'kib ovqat yeyishlari, beqiliq, nojo'ya ishlarni qilishlari, aroq ichishlari, Xudodan qo'rqmay qo'yganlari haqida gaplashgan edik. Dunyoviy odamlar haqida gapirmayapmiz. Ularga-ku hech qanday davomiz yo'q. Xudo ularning hayotiga, iymonlilarning hayotiga qaragandek qaramaydi. Qonunlar kitobining 28-bobida Xudo o'z xalqiga shunday tanbeh va ogohlantirishlarni berganki, boshqa birorta xalqqa bunday tanbeh berilganini ko'rmaysiz. U yerda xudosiz xalqlar to'g'risida so'z boradi. Qavoriy Pavlus yozgandek, biz xudosiz edik. Uni bilmasdik ham. Xudodan iroq edik. Bu yerda esa Xudo o'z nomidan gapirib, "Men seni xarob qilaman", deydi. Shu bilan birga bu so'zlar bilan shuni aytmoqchimanki, biz masxiy sifatida dastavval Golgotta xochiga kechirim topish uchun kelmasdan shifoyimiz manbasi bo'lgan masihning yaralari oldiga kela olmaymiz.
Bunday qila olmaymiz. Asosiy qoidani buzgan bo'lamiz. Chunki qolgan hammasi bu yerda tana sog'ligimiz bo'ladimi, shifo topishimiz yoki boyligimizmi? Hammasi bizning ruhiy salomatligimizdan kelib chiqadi. Amin. Hammasi Xudoning oldida yurishimizga, Xudodan qo'rqishimizga kelib taqaladi. Qonunlar kitobiga kelsak, qisqa ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Qonunlar kitobida 28-bobdan oyatlarni tanlab o'qiyman. 20-chi yoki yo'q, 15-oyatdan boshlab o'qiyman. Господь говорит к своему народу: Agar egangiz Xudoga quloq solmasangiz, bugun men sizlarga aytayotgan egamizning birorta amri yoki farmoniga rioya qilmasangiz, quyidagi la'natlar boshingizga keladi. So'ng kundalik turmush hayotimiz birma-bir ko'rsatiladi. Hayotiy masalalar o'z vaqtida beriladigan yomg'iru o'rib oladigan hosilimiz, ishxonada sog'lom muhit, yaxshi munosabatlarimiz, sog' farzandlarni dunyoga keltirishimiz, ularni o'stirib voyaga yetkazishimiz. Yugurmaysiz, kuningiz kasalxonada o'tmaydi, bola o'z vaqtida tug'iladi, homiladorlik yaxshi o'tadi, tuqqindan keyingi davrning yengil o'tishi, onaning tetik bo'lishi, depressiya holatiga yo'liqmasligi va hokazo. Hakazolar, biz baxt, farovonlik, baraka deganlarimiz bu puldan qiynalmaslik, yaxshi yeb ichish, uy joyingiz bo'lishi, vahimasiz tinch yashashingiz demakdir. Bularni biz baxt deb ataymiz. Bu yerda hayotimizga oid barcha sohalar tilga olinadi. Ehtimol siz uchratmagansiz, lekin men ko'p marotaba odamlarni yuzimga tikilib iljayganicha: Aleksandr, muncha tor fikrlaysiz. Din o'z yo'liga, hayot o'z yo'liga. Xudo bor, to'g'ri, har yakshanba unga topinamiz, ham ibodat qilamiz, lekin hayotimiz ham bo'lak. Hayotning ikir-chikirlariga Xudoga bog'layverish noto'g'ri. O'ysangizcha ahmoqlik qilmang, degan so'zlarni eshitganman. Xo'p, bolaning tobi qochibdi, tishi og'rib qolibdi deylik. Axir bularni ham Xudoga bog'lay olmaymiz-ku. Keling, hech bo'lmasa bir necha yakshanba oldin Gennadiy Maxninka aytgan so'zlarni yodga olaylik. Xudo taolo inson hayotining barcha sohalariga kirib, qilmishlarini anglab yetar. Amin deya olasizmi? Kalomda aytilgan-ku, u jamiki insonlar yuragini yaratgan, inson qilmishlarini ham anglab yetar. Hayotimizda biror soha yo'qki, Xudoning bu bilan ishi bo'lmasa. Xudo bilan birga yashar ekanmiz, u siz biror narsa bo'lmaydi. Hech bo'lmaganda Xudo bundan xabarsiz qolmaydi. Shunday ekan, farovonligimiz, osoyishta hayotimiz, ruhiyatimiz to'g'ridan to'g'ri Xudoga bo'lgan munosabatimizga bog'liq deb hisoblayman. Xudo hayotimizga aynan shu sababdan ko'ngilsizliklar kirib kelishiga yo'l qo'yadi demoqchi emasman. Ayub yoki boshqalarning azob chekishlariga boshqa narsalar sabab bo'lgan. Xudoning alohida odamlarni sog'aytirish, bardoshini sinab, yo bo'lmasa aksincha sinovlardan o'tkazib, o'z ulug'vorligini ko'rsatgani haqida uzoq mulohaza qilishimiz mumkin. Bu umuman boshqa mavzu. Hozir el ichida negiz otgan besaramjonlik, xususan imonlilarning xastaliklarga yo'liqishlari haqida gapiryapmiz. Hozir Xudoning so'zini gapirayotganimga, Xudoning o'zi buni menga tayinlaganiga ishonaman. Bu shunchaki tanbih beribgina qo'yish, odamlarni yanada vahimaga solish bo'g'ish emas, aksincha Xudodan qo'rqmaslik, sog'ayish, ruh ozod bo'lish haqidagi ilohiy haqiqatni qabul qilmaslik bizni muammolardan qutula olmasligimizga sabab bo'layotganini ko'rsatishdir. Qonunlar kitobi 28-bob. Shaharda ham, dalada ham la'nati bo'lasiz. Suprangiz va bug'doy solingan savatlaringiz la'natlanadi. Farzandga zor bo'lasiz, yeringiz hosil bermaydi, mol qo'yingiz ko'paymaydi. 20-oyat, egamizni tark etib, qabihliklar qilganingiz uchun, qilgan har bir ishingizda u sizlarni la'natga, balo-qazoga duchor qiladi. Ishingiz o'ngidan kelmaydi. Oxiri, egamiz ustingizga kulfat yog'dirib, bir lahzada yo'q qiladi. Yana qanday tushuntirsin? Xudoning xalqi orasida muammo va azoblarni boshqacha talqin qilishning yana boshqa yo'li bo'lishi mumkinmi? Aniq ko'rsatilyaptiki, egamizni tark etib, qabihliklar qilganingiz uchun
Qabihlikdan o'zingizni tiysang, Xudoga itoat qilsang-ku, qaniydi, lekin itoat qilmayapsan. Avval ham ko'p marotaba aytganmiz, sadoqat katta ishlarda emas, kichik narsada sinaladi. Ko'pincha muhim ishda pand berib qo'ymasam bo'ldi-da deymiz va yanglishamiz, qattiq adashamiz. Chunki sadoqatimiz aynan kichik ishlarda sinaladi. Bu Xudoning kalomida yozilgan hikmat. Biz esa teskarisini qilamiz. Kichik narsalarni e'tiborsiz qoldiramiz. 28-bobda Xudoning har bir ishga bir narsani sabab qilib ko'rsatganini atayin yozib belgilab chiqdim. Bilasizmi, bu yerda odamning xasta bo'lishiga, osmondan yomg'ir tushmasligiga, dard ostona eshingizdan ketmasligiga hamma-hammasining sabablari ko'rsatilgan. Ehtimol ajablanarsiz, lekin egamiz ustingizga kulfat yog'dirib sizlarni yo'q qiladi deyilgan. 22-oyat. O'lguningizcha bu kulfatlar orqangizdan quvadi. 24-oyat. Yo'q bo'lib ketguningizcha egamiz ustingizga yomg'ir o'rniga chang tuzon yog'diradi. 27-oyat. Egamiz sizlarni yaralarga, qotir va qichimalarga mubtalo qiladi. Bu xastaliklarga davo topolmaysiz. 51-oyat. Sizlarni xonavayron qilmaguncha mollaringizni, yeringizni, hosilni yeyishadi. 59-oyat. Egamiz o'zlaringizni va avlodlaringizni og'ir va doimiy kulfatlarga, yomon tuzalmaydigan xastaliklarga giriftor qiladi. Bu o'tib ketadigan kasallik emas. Antibiotiklar yordam bera olmaydi. Davo topa olmaysiz. Bu la'nat, tamg'a ortingizdan ergashadi. To yo'q bo'lib ketmaguningizcha sizni yeb boradi. 61-oyat. Sizlar yo'q bo'lguningizcha egamiz mana shu qonun kitobida yozilmagan boshqa xastalik va ofatlarni ham boshingizga keltiraveradi. E'tiborlisi, birorta xalq yo'qki, Xudodan mana shunday tanbeh eshitgan bo'lsa. O'z xalqi bilangina Xudo mana shunday gaplashadi. Nima uchun? Bunga ularning Xudo bergan amrlariga rioya qilmaganlari sabab. Xudoning amrlari ustidan kulganing, buni dindorlik, tor fikr va haqozo deb ataganing, ikki yuzlamachilik qilganing, jamoatda boshqa, kundalikda hayotda o'zingni boshqa tutganing uchun. Shu tariqa ushbu bob Xudoning sizga qarshi urushga chiqishini ko'rsatadi. Va boshqa hech kim emas, qandaydir radiatsiyalarni Yaponiyadan olib keladigan shamol, go'yoki Xudo tomonidan boshqarilmaydigan qandaydir tabiiy ofatlar qarshi chiqmaydi. Ammo Xudoning o'zi odam xaloq bo'lmagunicha kurashib jang qiladi. Mehribon otamizdan boshqa yana kim bizga bularni tushuntira olardi? Kim ham buni ochiqchasiga yetkaza oladi? Kim ham odamning ruhi egamizning chirog'i ekanini o'rgata oladi? Kim ham yana ruh ezilganda butun hayotga ta'sirini o'tkazishini aytadi? Ezilgan ruh, Xudo bilan birlashmagan ruh. Bu shunchaki bir vaz nasihat, qandaydir chuqur ma'noli ruhni uyg'otadigan, ayrimlarni qiziqtiradigan so'zlar deb o'ylayapsizmi? Masalaning negizi haqida gapiryapmiz. Odamning ruhi muqaddas ruh bilan birlashmas ekan, Xudoning ruhiga ergashmas ekan, bunday ruh o'lik bo'ladi. Bunday odam o'lik hisoblanadi. Odam ruhan ko'r bo'ladi. Siz eng yaxshi oilada o'sishingiz, ma'naviy jihatdan rivojlangan bo'lishingiz, istaganingizcha o'zingizdan mag'rurlanishingiz mumkin, lekin ruhingiz o'smaydi. Ruhingiz ezilib tamom bo'lgan. Biz o'qigan narsalar ruhning ezilishidan kelib chiqadi. Ruhning ezilishi esa Xudo bilan aloqada bo'lmaslik, Xudodan so'z olmaslik, Xudodan vahiy olmaslik oqibati bo'lib, bu to'g'risida juda yaxshi narsalarni bugun gaplashgan edik. Buni e'tiborsiz qoldirib bo'lmaydi, chunki jonimizni yo'qotishimizga olib keladi. Ongimiz buzilishi, irodamiz sinishi, his tuyg'ularimiz susayishi mumkin.
ruhingizga oid xohlagan sohani olib qarang. Masalan, og'rinsangiz, qandaydir dardingiz bo'lsa, birovni kechira olmasangiz, sizga nisbatan birov adolatsizlik qilsa, faras qilaylik, hayotda buning ming xil turi uchraydi. Ota-onangiz tomonidan yoki ishxonangizda sizga nisbatan adolatsizlik qilindi, deylik. Agar ruh shikastlansa, bu shaxsning birikmasi, bu qalb. Agar qalb og'rinsa, uyqu yo'qoladi, ishtaha yo'qoladi. Kasallikning 70% stress, nevroz, asabning buzilishi oqibatida kelib chiqadi. Ruhingiz ezilgan, sinib tamom bo'lgan ekan, oshqozon va belingizdagi og'riqlar haqida qanday ibodat qilish mumkin? Sog'lom aqlga ega bo'lmaslik holatini olaylik. Sog'lom aqlni Xudo beradi. Odamlar bunga jiddiy qaramaydi. Aqli buzilgan, sog'lom fikrlay olmaydi, nojo'ya fikrlaydi. Odam Xudoning huzuriga keladi, Xudo uning ruhiga gapiradi, u esa eshitmaydi. Ishayoning nima deganiga qarang. U Xudoning so'zlari yuragingga qilich bo'lib sanchilish kerak dedi. Keyinchalik Iso Masih payg'ambar aytgan bu so'zlarni takrorlab dedi. Bu xalqning dilinichi yog' bosgan. Arang eshitar quloqlari ham, ko'zlarini esa yumib olganlar. Ko'z ko'rsin deb, quloq eshitsin deb, dil farosatli bo'lsin deb menga iltijo qilsalar edi, men ularga shifo berar edim. Shu tariqa bugun demoqchi bo'lganim, bilasiz, bu haqida ko'p gapirish mumkin. Magar inson o'zgani kechirmas ekan, sizdan deb yig'layotgan odamlar bo'lsa, sizdan qarzi bor odamlar bo'lsa, birovni xafa qilgan bo'lsangiz, kimdir hayotingizdan jabr ko'rib, Xudoga yolvorayotgan bo'lsa, qanday qilib Xudodan tanangizga shifo berishni so'ray olamiz? Roza tuting, Xudo qabul qiladigan tarzda roza tuting. Ishoya kitobining 58-bobida shunday deyilgan: "Roza tutganingizda o'zingizni qiynaysiz. Niyatimga erishay deb egilgan qamishday boshingizni egib yurasiz." Xudovand deydi: "Barmog'ingizni ko'tarib haqorat qilishingizni to'xtating." Axir siz boshqa odamlarni uryapsiz-ku. Noningizni tarqating dedi. Ochlarni to'ydiring, uylaringizni oching. Muhtojlarga e'tibor bering. Agar bularni qilsangiz, tez orada shifo topasiz. Bu qanday bo'ladi? Juda oddiy. Axir biz mo'jizaga, g'ayrioddiy voqealarga o'chmiz-ku. Muqaddas ruhga ruhimizni yangilashiga yo'l qo'ymaymiz, lekin mo'jizaga ishtiyoqimiz baland. Mana, kutganimiz bo'ldi, javob berdi, sezildi. Boshdan kechirdim. O'zimni yaxshi his qilgandayman deb jar solishga shoshilamiz. Bunday narsalar haqida bugungi kunda gapira olmaymiz. Bunday mo'jizalar ko'rsatishga qodir bo'lmay qoldik. Xudo sog'aytirishni to'g'ri amalga oshirish tarafdori. Azizlar, shuni bilaylikki, bugun bechoralarga mujda yetkazmoq, dilabgorlarga shifo bermoq, asirga ozod bo'lgil demoqqa, mazlumga erkinlikni e'lon qilmoq uchun barcha imkoniyatlar berilgan. Odamning ruhi, qalbi sog'aysa, kalom aytadiki, bunday odamning ko'ngli va fikr-xayoli inson xayoliga sig'maydigan Xudo bergan tinchlikka to'lib xotirjam bo'ladi. Ko'pchiligimiz Xudo beradigan tinchlikning qadriga yetmaymiz. Bu tinchlik shunday narsaki, sizning Xudoga maqbul hayot kechirayotganingizdan dalolat beradi. Masihiy bo'la turib, hozir men aytgan narsalarni tushunmasangiz, Xudoning tinchligidan mahrum bo'lish, tinchlikni yo'qotish nimaligini bilmas ekansiz, demak, bu tinchlikka erishmagansiz. Xudo bilan yashagan odam o'ylab qadam bosadi. U o'zining ruhiy holatini tekshirib yuradi. Nojo'ya so'z, boshqacha qarashlar, nojo'ya ish, bolani noto'g'ri tarbiyalashingiz kabi narsalar mana shu tinchlikni yo'qotishingizga sabab bo'ladi. Bularni e'tiborsiz qoldirsak, ruhimiz ezilishdek mash'um xatarga keng yo'l ochgan bo'lamiz. Xudo bilan tinchlikda yashagan odamning ruhi tetik bo'ladi. Ruhini o'stirmagan odam
devor bilan o'rilmagan shahardek, deydi muqaddas kitob. Kim xohlasa kirsin, buzadiganini buzsin. Isoning hech kim uyining egasi bo'lgan kuchli kishini avval bog'lab qo'ymasdan turib, uning uyiga mol dunyosini o'g'irlab ketolmaydi. Faqat shunday qilibgina uyni talash mumkin. Deyishiga sabab nima? Ruhan kuchli odamning ezilishi uning talanishiga barbod bo'lishiga olib keladi va natijada hammasi yo'qotiladi. Bu ta'limotni inkor etadigan odamlar bor. Bu haqida eshitishni xohlamaydigan, ruhi ezilib tamom bo'lsa-da, lekin tashqaridan chiroyli ko'rinishni afzal ko'radiganlar bor. Bu xudoga maqbul yo'l emas. Muqaddas kitob buni o'rgatmagan. Bugun bu to'g'risida odatdagidan ko'ra ko'proq gaplashamiz. Hozir Andreyga hayotida sodir bo'lgan voqea haqida guvohlik berish uchun 15 daqiqa vaqt ajratamiz. Andrey, marhamat. Sizlar esa tinglab xulosa qilinglar. Muqaddas ruh yuragingizga gapirsin. Hammamizga gapirsin. Andrey, marhamat. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Xudoning qudratiga oid hayotimda bo'lgan voqea haqida guvohlik beraman. Bu hayotimda bo'lgan eng kuchli guvohlik. Bolaligimdan shu yo'ldan yurib kelganim bois, shuning uchun bu haqda hozir bo'lishni xohlayman. Masihiylar oilasida tug'ilib o'sdim. Bolaligimdan Xudoni tanib bilganman. Ibodat qilardim. Hali yosh edim. Yurakda o'jarlik bo'lgani, otamni kechirilmaganimdan yoki hayotimda u qilgan boshqa qandaydir sabablardandir, balki bugun bu haqida bo'lishmoqchiman. Otalarga murojaat qilaman. Otalar oilada ruhoniy bo'lsin. Bolalar ularga quloq solsinlar. Qandaydir sabablardan ko'ngilsizlik o'rtaga suqilib kirsa, ota o'z va'dasida tura olmasa, u bolasiga mehr ko'rsatsin. O'g'li yoki qizining yuragidan g'azabni olib tashlasin, toki bolaning yuragiga g'azab in qurib olmasin. Shunda bola Xudoni his qiladi. Hayotdan zavq olib yashaydi. Hayotim juda og'ir bo'lgan. Shu ma'nodaki, Xudoni bilmasdim. Juda serg'azab bo'lganman. Men mushukni o'ldirib zavq olardim. Bundan hatto rohatlanardim ham. Birovga azor berishni yoqtirardim. Zolimlik bolaligimdan hayotimga kirib kelgan. Chunki otam akalarimga nisbatan juda beshafqatlik qilardi. Yoshim 30 ga bordi. Birinchi oilam bilan ajrashdim. Yana uylandim. Davlatimizda vaziyat o'zgardi. Chegaralar ochildi. Es-xayolim pul topishdi, boylik orttirishdi edi. Hayotning o'zi shuni taqozo etgandek edi. Go'yo puling bo'lsa, xohlagan narsaga erishasan. Eshni tepib o'tsang ham birov hech narsa demaydi. Bu hayotim shioriga aylandi. Chegaralar ochiladigan vaqtlar keldi. Chet elda shirin hayot kechirish, zo'r yashash mumkinligini payqadim va shu maqsad sari intila boshladim. Ikkinchi turmushim edi. Va bir kuni kelib, xotinimga Amerikaga borishimni xohlasa, men bilan borish mumkinligini aytdim. U darrov rozi bo'ldi. Ma'lumotnoma olish uchun imonlilar jamoatiga suvga cho'mib, imon keltirishim kerak edi va bu rejim haqida xotinim bilan bo'lishdim. Chunki Amerikaga borish uchun ma'lumotnoma talab qilinardi. Xotinim bu ishimga rozi bo'lmadi. Men esa rejamdan qaytishni xayolimga ham keltirmasdim. Asta-sekin jamoatlarning biriga qo'shilib suvda cho'mdirildim ham. Ma'lumotnomani olib Amerikadagi akamga yuborgach, hujjatlar rasmiylashtirilishini kutdim. Jamoatga qatnashda davom etdim. 70 kishidan iborat bo'lgan yosh jamoat o'sa boshladi. Munofiqlik qilayotganimni o'zim bilib kelardim. Maqsadim boylik orttirish, chiroyli hayot kechirish edi. Jamoatga eng oxirgi bo'lib kelardim. Orqa qatorda o'tirib, har safar hech kim ko'rmasin deb eng birinchi bo'lib chiqib ketardim.
Cho'ponning ko'ziga ko'rinishga harakat qilardim, chunki u menga ma'lumotnoma bergan edi. Shu tariqa Amerikadan javob kelguncha chidab turishim kerak edi. Bugun masihiylar bilan bir qatorda o'tirgan munofiqning hayotini ko'rsatmoqchiman. Birinchi qatorlarda o'tirganlar orasida sano aytganlar, qutlug' ziyofatda xizmat qilganlar, nazar qurbonlik uchun idish uzatganlar orasida ham ichidan qaniydi, tezroq tugasa-yu borib arog'imni ichsam, ichkilik yoki zinoga sho'ng'isam deganlar bo'lishi mumkin. Behayollikka berilganlar, qizlarni yoki boshqa bir narsalarni o'ylab o'tirganlar bor. Men sizga, aziz do'stim, aytmoqchiman. Siz jar yoqasida turibsiz va bugun mana shu so'zlar, mana shu guvohlik orqali Xudo sizni o'zgartirishi mumkin. Bir yilga yaqin shunda yurdim. Jamoatga borib, jamoatda o'tirar ekanman. Yuragim gunohga to'laligini his qilardim. Tishimni qamashtirib o'tirardim. O'sha voiz, o'sha cho'pon tezroq og'zini yopsa-yu tezroq ketsak. Ko'chada meni o'zimga o'xshagan razil odamlar kutardi. Mana shunday odam bo'lganman. Bu so'zlarni eshitgan bo'lsangiz, Xudodan deb qabul qiling. Xudoning o'zi bugun sizga gapiryapti. Oradan yana 1-1.5 yil o'tdi. Shu orada akam keldi. U Xudoga ishonmasa-da. Ikkovlashib yomon bir joyga bordik. Bu haqida hatto gapirishni ham xohlamayman. Qish pallasi edi. Bordik, gunoh qildik va tez orada bir yoqqa borishimiz kerak bo'ldi. Ko'chaga chiqdik. Gaz 24 mashinam bor edi shu paytda. Qarasam, old tomoni ham, orqa tomoni ham yopiq. Hech qayerga siljiy olmadik. 1-2-3 ga sanab, mashinani orqa tomonini siltab burab olsak-da, shu yerdan ketsak. Zarb bilan itarganimizdan keyin men yiqildim. Natijada orqa umurtqamning 4-chi suyagi sindi. Sherigim oyog'imdan sudrab orqa o'rindiqqa tashladi. Chunki na qo'lim, na oyog'im qimirlamasdi. Badanim qaqshab og'ridi. Ichimdan shunday bir olov yonardiki, umrimda bunday bo'lmagan. Orqa o'rindiqda yotganim bo'yicha u meni to uyimgacha 300 km olib bordi. Meni uyga tashlab, o'zi uyoq bo'lib ketganicha qaytib kelmadi. 3-4 yil deganida uni ko'rdim. Kasalxonaga bordim. Rentgen umurtqam sinib, chap qo'limning bosh nervlarini siqib qo'yganini ko'rsatdi. Doktorlar hech narsa qila olmasliklarini, mikroxirurgiya bilangina davolash mumkinligini va bunday operatsiyani Rossiyada faqat birgina mutaxassis qila olishini, u ham harbiy vrach ekanini, Peterburgda yashashini aytishdi. Navbat ham 3 yildan keyin kelar ekan. Mana shu javob butun umr to'shakka mixlanib yotishimga ishora qilardi. Tushundimki, sog'ayishni orzu qilmasam ham bo'ladi. Ibodat qilib boshladim. Xudoni esga oldim, bolalik davrlarim ko'z oldimdan o'tdi. Otamga qo'ng'iroq qildim, otam boyaqish keldi. Oldida yig'lab qilmishlarim uchun kechirim so'radim, tavba qildim. Otam men uchun ibodat qilib qaytib ketdi. To'shakka mixlanganimcha yotishda davom etardim. 30 kun uxlamadim, hech narsa yemadim. Doktor ichki nervlarning achib og'rishini to'xtatish uchun bo'ynim ostiga korset berdi. Mana shunday holatda yotardim. Bir qo'lim o'z-o'zidan qurib boshladi. Barmoqlarim qoramtir bo'lib borayotganini, suyaklarim urib chiqqanini ko'rdim. Mushak va paylarimni ushlab paypaslaydigan bo'ldim.
Barmoqlarimning ko'rinishi qo'rqinchli edi. Har kuni bu davom etardi. Jonimga qasd qilishni o'ylab boshladim. Qo'limga qarolmaydigan bo'lib qoldim. Tunlari qarshimdagi derazadan oyna tomosha qilardim. Bolaligim Xudoni sevgan davrlarim ko'z oldimdan o'tardi. Oh urib baqirardim. 5 yoshli o'g'lim qoshiqchada chim orasidan suv berardi. Chunki hatto jag'imni ham ocholmasdim. Xotinim sho'rva qilib kelar, hayotim uzilib qolmasin deb chim orasini ochib qoshiqlab qo'yardi. 30 kun shunda yotdim. To'plagan pulim qiymatini yo'qotdi. Chorasiz qoldim. Pul ustiga bosh qo'yib yotgan kunlarim bo'lgan. Pul hayotim ma'nosiga aylangandi. Ishonardimki, dunyoda pulingiz bo'lsagina yashay olasiz. Qiymati yo'qolgach, to'shagim ostidagi puldan yotgan joyimda nafratlana boshladim. Tushunyapsizmi? Hammasi samimiy edi. Qalbimda neki dunyoviy narsalar bo'lsa, hammasidan nafratlana boshladim. Ular men uchun jirkanch bo'lib qoldi. Chin yurakdan Xudoga yolvordim. Ey Xudo, meni qutqar. Bir kuni tong otar-otmas qayerdandir tushib ketganimni his qildim. Keyin bilsam, vahiy olgan ekanman. Og'riq ham, sanchiqni ham sezmasdim. Qo'llarim, oyoqlarim hech narsani sezmasdi. Hech narsa haqida o'ylamasdim. Qayerlargadir ketgandim. To'satdan o'zimni yo'l bo'yida ketayotganimni ko'rdim. Yorug' yo'l va men shu yo'ldan yurib kelardim. O'z-o'zimga savol berdim. Kim bu? Yurib kelayotgan. Muqaddas ruh boshimni egdi va men o'z barmoqlarimni, oyog'imni ko'rdim. Oyoqlarim katta edi. O'z aksimni ko'rayotganimga amin bo'ldim. Yurib kelardim. Men yaxshi ko'rgan yo'l, abadiy yo'l edi. Buni his qilardim. Oldinda yaqirab turgan nur menga quvvat, kuch berardi. Toliqish nima ekanini bilmay, qadamma qadam qandaydir maqsad sari tobora yaqinlashardim. Nimadir meni oldinga chorlardi. Oldinda uzoqda qandaydir oy misoli bir narsa yarqirab turardi. Allaqanday bir yorug'lik gardishi meni o'ziga tortardi. Uzoqda yo'ldan yorug'roq nurni Muso ko'rgan butadagi o'tga qiyosladim. Egamiz Musoni shu yo'l bilan jalb qilgan. O'sha joyga ko'ngil bog'ladim. Hamma narsamni shunga berishga, istalgan narx to'lashga tayyor bo'lib yugurdim. Nima bo'lsa ham unga erishaman. Yiqilaman, o'rnimdan turib yana yuguraman. Qarshisiga yetib, oppoq nurga tutashgandek bo'ldim. U yerda har xil chehra yuzlarni ko'rdim. Xudoyim, bular nima? Deb so'radim. Yurakdan yurakka gapirardim. U javob berib dedi: "Bu mening jamoatim, kelinimdir. Egam, naqadar yaxshi, naqadar quvonchli diyor. Abadiyatni butun vujudim bilan his qildim. Men ko'rgan chehralar shod urar, ulardan quvonch taralardi. Ular Xudoni ulug'lashdan tinmas, sano aytishdan to'xtamasdi. Ey egam, shu yerda abadul abad qolsam, bu yerdan ketgim kelmayapti dedim. Odamlar orasidan yurib, ularga qo'llarimni tekizib, quchog'imga bosib, ko'pchilikni tanib, qachonlardir yer yuzida uchatganimni, birga yashaganimizni esladim. Sen ham shu yerdamisan? Sen-chi? Deb quvondim. Qalbim shod edi. Tug'ishgan akamni ko'rdim. Xudoga, ey egam, bilaman, bu abadiy hayot. Bu yerdan ketgim kelmayapti. Bu yerga ko'ngil bog'ladim. Menga maskan qil, bu joyni, mana shu joyni menga ravo ko'rganing uchun rahmat. Ey egam, dedim. Yurar ekanman, xayolga so'ng'idim. Qachongacha bu yerda bo'laman? Muqaddas ruh meni yetakladi va mana shu xalq orasida o'zimni ham ko'rdim. Bu hayotimda men kechirgan eng baxtli daqiqalar bo'lib qoldi. Bilasizmi, hammasi birdan tugadi.
Qandaydir devor oldiga tushib qoldim. Devorni ko'rmasam-da, lekin oshib o'tolmasligimni tushundim. Nariga tomonida nimadir borligini bilardim. Я не перейду. Но что-то было там с той стороны, я понимал. Я понимал. Хаммасы кундек айон эди. Тосаттан какая-то сила. Кандайдыр күч менге тигип, мен деворнинг нарыгы томонуга өттүм. Я прошёл. Ва караңгылыкка шоңгыдым. Во мне взорвался. Курбок. Вулкан лавы. Дахшаттан каттым. Bu joyga vulqondek kuchli bir nafratim uyg'ondi. Baqirgim keldi. Ko'z oldimda tubsiz zulmat va bu zulmatning oxiri ko'rinmasdi. Harakat qilib atrofga qarab izlandim, lekin hech narsa ko'rinmasdi. Birdan qandaydir kuchli, shiddatli shamolni sezdim. Yer yuzda shunga o'xshash narsani uchatganman. Shunday bir tovushlar bo'ladi. Temir tovushiga o'xshash. U quloqingizni teshib yuborgidek miyagacha uradi. Musiqada shunday bir yo'nalishlar bo'lib, iblisona xuddi o'sha shamoldek rangsiz sovuq tutdi, o'lim hidini taratgandek go'yo yurakni tirnaydi. Yuzimni yopib nafas olmaslikka urindim. Bilardimki bu tugamaydi. Hech qachon tugamaydi. Bilardimki bu tugamaydi. Bu abadiy bo'ladi. Bir narsalarni topishga harakat qildim. Baqirdim: "Ey Xudovand, qayerdasan?" Lekin javob kelmasdi. Bir necha qadam tashlab, umuman boshqa joyga borib qoldim. Bir necha qadam tashlab, boshqa joyda bo'lib qoldim. Muqaddas ruh boshimni egdi. Abadiyot ko'z oldimda namoyon bo'ldi. Va men oyoqlarimni ko'rdim. Mana shu qorong'ulikda Xudo menga qandaydir qumlikda turganimni ko'rsatdi. Qumga e'tiborimni qaratdi. Engashdim, qumni kaftimga olib tikildim. Xudoyim, bunday qumni hech qachon ko'rmaganman. Shu qadar maydaki, shu qadar ko'pki, so'radim. Nima uchun menga bularni ko'rsatyapsan? Javob shunday bo'ldi. Bu zulmat dunyosi. Bu yerda qum qancha bo'lsa, yovuzlik va qabihlik ham shuncha. Sen shu dunyoda yashayapsan. Shu dunyoni afzal bilding. Darrov kaftimdan qumni tashladim. Yo'q, xohlamayman. Bunday hayotni avvalgidek yashashni istamayman. Yo'q, hech qachon kerak emas. Bilasizmi, ichimdan shunday bir kuch keldiki, butun vujudim, ichki tomirlarim yorilgudek baqirdi. Bilasizmi, tomirlarim yorilgandek bo'ldi. Bu ichimdan kelayotgan edi. Yo'q, xohlamayman. Menga yordam ber. Bu joydan ketishga yordam ber dedim. Boyagi bo'lgan joyimga, sening yoningga borishni xohlayman dedim. Va bu tugadi. Bu butun badanimdan kelayotgan ovoz edi. Butun ichimdan kelayotgan ovoz edi. Закончилось то, что я видел, и va men ko'rgan narsalar tugadi. Я почувствовал шею, я почувствовал боль, я увидел сознание. Men hamma badanimni sezishni boshladim. Bo'ynimni divanda yotardim. Ko'zimni ochsam, oy nurlari yuzimni silab turardi. Lek atrofimda umuman boshqa dunyo meni o'rab turardi. Menda qandaydir boshqa e'tiqod paydo bo'lgan. Ruhiy dunyomda qandaydir o'zgarish ro'y berdi. Hozirgina Xudoning yuzini ko'rganimni, jannatga tushishimni, Xudo bilan bo'lishimni, o'sha xalqning baxtiga sherik bo'lishimni bilardim. Abadiy hayotni his qilib, mana shu o'y-fikrlar bilan chuqur uyquga botdim. 30 kunlik uyqusizlikdan keyin qattiq uxladim. Juda shirin uxladim. 7 soat uxladim.
Uyg'ongach qarasam, soat kunduzgi 12 bo'libdi. Xotinim yo'q edi. O'g'lim ham chiqib ketgan edi. Chunki yosh bola oldimda tura olmasdi. Umuman qarovsiz qolgandim. Yig'lab ibodat qildim. Ko'rganlarimdan ta'sirlanib dod soldim. Qalamni och degan ovozni eshitdim. O'ng tomonimda muqaddas kitob bor edi. Qo'limni cho'zib muqaddas kitobni olib o'qidim. Shunday so'zlarga ko'zim tushdi. Xudo qayta-qayta gapiradi. Shunda ham odamlar tushunmaydi. Odamlar chuqur uyquga ketganda, o'rinlarda uxlab yotganda, tushlar, tungi vahiylar orqali Xudo ularning quloqlariga gapiradi. O'z ogohlantirishlari bilan ularni qo'rqitadi. Inson gunohlardan qaytsin, odamzod takabbur bo'lmasin, deb bu so'zlarni aytadi. O'sha ogohlantirishlar odamlarni qabrdan saqlaydi, o'lim daryosidan qutqaradi. Xudo insonlarga dardu og'riq berib, odamlarning suyaklarini zirqiratib tarbiyalaydi. Shunda ular nonga ham qaray olmaydigan bo'lib qoladi. Hatto eng shirin ovqatlar ham ko'nglini aynitadi. Ular ozib-tuzib ketadi, faqat terisi qoladi. Oldin ko'rinmagan suyaklari endi tortib chiqadi. Ana, ular qabrga yaqinlashib qoldi. O'lim ularning jonini poylab turibdi. Qo'limga tikilib qo'rqib ketdim. Shu yerda qo'lim bo'shashib, muqaddas kitob yerga tushib ketdi. Xudoga dedim: "Ey Xudo, meni qutqar. Magar ixtiyor etsang, senga xizmat qilaman. Sen aytgan yo'ldan yuraman. Mening emas, balki faqat sening irodang, aytganlaringni bo'ladi. Menga kuch ber, shifo ber bugun. Bugun mana shu yerda Xudovand senga gapirmoqda. Uni eshitayotgan bo'lsang, vujuding bilan unga yuz tut, unga intil, uni qumsab izlan. Xudo senga o'z kalomini yetkazmoqda. Balki 3-chi, 4-chi marta gapirayotgandir. Imkoningni qo'ldan boy berma. Xudoning o'zi senga qo'lini uzatmoqda. Najotidan quruq qolma. Qutqarilish fursating keldi. Xudo senga qo'lini uzatmoqda. Xudo shu yerda. Hamd sano. Men yana ovoz eshitdim. Xudovand o'qishni buyurdi. Yana kuch to'plab qo'limni kalomga uzatdim. Ochib o'qidim. Lekin shu paytda insonning himoyachisi bo'lsa, minglarga qarshi chiqib, o'sha insonni solih deb tasdiqlaydigan bir himoyachisi o'sha insonga rahim qilib, "Ey Xudovand, uni qabrdan qutqargin. Bu insonning joni evaziga to'lov topdim" desa. Shu narsani tushundimki, Xudo menga iltifot qildi, menga iymon berdi. "Ey Xudo", dedim, ishondim. "Sen menga shifo berasan. Ishondim. Hayot berasan. Mana shu qo'lim bilan odamlarga barakangni yetkazurman. Mana shu qo'llarimni duoga cho'zaman va odamlar sog'ayadi. Bugun sen najot beradigan kun. Bugun menga hayot beradigan kuning. Bugun sizlar Xudoning oldiga kelib, bor yukingizni uning poyi oldiga qo'yadigan kun. Faqat ishoningga. Boshqa hech kimga umid bog'lamang. Boshqa panoh izlamang. Cho'pon va oqsoqollarning yuziga qaramang. Xudoni izlang. Chunki Xudo yuragingizga gapiradi. Uni izlang. Xudoning so'zini diqqat bilan tinglang. Uyalmang, tortinmang ham. Kim nima desa desin, nima xohlasa o'ylasin. Muqaddas ruh seni ko'tarsin. Gar oyoqlaringiz zanjirband bo'lsa, u sizni ko'tarib kelsin. Xudoning o'zi sizni ko'taradi. Xudoning kuchi Iso Masihni osmonga ko'tardi. Iso samoga ko'tarildi. Bugun mana shu yerda Xudoning so'zlarini eshitdingiz. Xudo buni 2-3 marta takrorlaydi. Sizni qutqarish, qabrdan saqlab, yuzingizni yoritish, solihlar qatoriga qo'shish uchun buni qiladi. Bugun sog'ayishingiz uchun ibodat qilishni davom ettiramiz. Agar Xudoning ovozini eshitayotgan bo'lsangiz, oldinga chiqing. Butun jamoat bo'lib ibodat qilamiz va iymon bilan qilingan ibodat sizni sog'aytiradi. Qo'lim shifo topdi. O'sha kuniyoq o'rnimdan turdim. Qumga to'la qopni osib, o'ng qo'lim bilan chap qo'limni ko'tarib, qopni qayta-qayta urdim. Urar ekanman, "Xudoyim, bu sening zarbalaring, sen shifo berasan" derdim. Oradan 3 oy o'tdi.
Xudo meni xiropraktorga yubordi. U suv bilan meni davoladi. Suv ostiga solib, qo'limga qandaydir yuk osib parvarish qildi. Shu orqali asta-sekin Xudovan umurtqamni joyiga soldi. Yana 15 yil o'tib esa Amerikaga kelganimda rentgen qildirdim. Doktorlar umurtqam hech qachon lat yemagandek butun ekanini aytishdi. Xudoga shukr. Hayotimda Xudo meni mana shunday sog'aytirgan. Sizning hayotingizda ham bugun u sizni sog'aytirishga qodir. Xudoga ishoning va u sizni sog'aytiradi.